Bizni endigin tomosha qilayotganlarga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Tongingiz xayrli bo'lsin. Va doimgidek studiyada men San'atxon Ermatova hamda Anvar Azimov. Albatta, endilikda Anvar Azimov. Xavotirga hech ham o'rin yo'q, azizlar. Sog'omon bo'lsak, uzoq yillar davomida mana shu omon-omon tonglarda sizlar bilan inshaalloh didor ko'rishamiz. Aytganingiz kelsin. Demak, Anvar, muxlislarimizni, tomoshabinlarimizni ko'p kuttirish niyatimiz yo'q. Studiyamizda yana aziz mehmon borlar. Mehmon siz jonimga huzur kiradi. Ha, rangingiz o'zgaradimi, debman? Albatta, ayniqsa go'zal insonlar kelsa, qadrdon insonlar bo'lsa, qadrdon chehralar kelsa, hayotga bo'lgan mehrim, muhabbatim oshsa oshadiki, aslo kamaymaydi. Kamaymasin. Demak, kutib oling. Jurnalist, boshlovchi, xonanda, xullas hamma yaxshi xislatlar bir tanu jonda mujassam bo'lgan qadrdon chehramiz Iroda Nosirova. Qarsaklar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Yaxshimisizlar? Rahmat. Anvarjon, San'atxon, salomatmisizlar? Yaxshimisizlar? Sog' bo'ling. Onam juda ham xursand. Juda ham xursandman. Bor bo'linglar. Juda ham. Sizni hayotda hech gapirganingizni ko'rmaganman, to'g'risi. Faqat televizorda shunaqa endi matnlarni dahshat o'qiysiz deb. Hayotda sal sekinroq gapiraman. Sekin gapirasiz. Yaxshi ham sekin gapirasiz. Keling, Irodaxon deya sizga murojaat qilaman. Sizni hozir televideniyada ko'p ko'ryapmiz. Bir oy davomida deyarli har kuni efirga chiqdingiz. Yangiliklaringizni to'g'risini aytaman. Men ochiqni aytadigan insonman. Ko'rib bordim. Maza qildim. Yaxshi xabarlar, ijro ham yaxshi. Rahmat. Lekin bir paytlar yelkam chuqur ko'rsin shu televideniyani deb ketgan ekansiz. Shunaqa bo'lgan. Aha. Nima sabab bo'lgan? Endi bilasizmi, nima desam? Suvdan ichib oling birinchi. Chortoq suvlari, marhamat. Chunki u qadimgi davrlarda eslaysizmi? Yaxshi ko'raman shu suvni. Boshqa paytda ham ichaman. Biz ham yaxshi ko'ramiz. Bilib sizga olib kelibmiz, qarang. Rahmat. Gostel radio kompaniyaga qaytmayman deganman. Keyinchalik ha, keyin xususiy telekanallar ochildi. Imkoniyatlar yana ham kengaydi. Imkoniyatlar doirasi yana ham kengaydi. Shuning uchun televideniyaga qaytishga qaror qildim. Odamlar boshqa, atmosfera, aura boshqa. Albatta, albatta. Ancha yengillik bor, ancha erkinlik bor. Aha. Xususiy telekanallarda munosabat boshqacha, albatta. Siz sport yangiliklarini olib borishni boshlaganda O'zbekistondagi eng taniqli boshlovchilardan biri bo'lgansiz deyishadi. Bunchalar tez tanilib ketishga nima sabab bo'lgan deb o'ylaysiz? Iqtidoringizmi, husningizmi yoki ko'rsatuvmi? Bilasizmi, men mashhur bo'lib ketaman yoki odamlar meni ko'chada tanib qoladi degan qarash bo'lmagan. Menda o'zidan o'zi bo'lib ketgan hamma narsa. Balki o'sha paytda Yoshlar telekanali birinchi marta ochilgan edi va Davr informatsion dasturi birinchi marta ochilgan edi. O'shanda juda ko'p yoshlar bu ko'rsatuvda yig'ilgan va yangicha qarash, yangicha uslub bilan ish boshlagan edik. Tez gapiradigan odam ham kam edi. Bitta soatdagi Sharipov bor edi. Undan keyin siz bo'ldingiz. Lekin tez gapirishga harakat qilmasdim. Syomka jarayonida shunaqa ketib qolardi. Keyin ko'proq xabarni jamlashga harakat qilardik. Vaqtimiz kam bo'lardi, 5 minutmi, 4 minut vaqtimiz bo'lardi sportga. O'sha vaqt ichiga ko'proq ma'lumot to'plash kerak bo'lardi, ko'proq ma'lumot berish kerak bo'lib qolardi. Shuning uchun vaqtdan qizg'anib, tez-tez gapiramiz deb to'g'ri qilgansiz. Shunaqa bo'lib qolardi. Cho'zilib o'qigandan ko'ra shunaqa tez-tez ma'lumot yetkazgan yaxshi. Sport o'zi tezlikda. Irodapani xarakterlarini Anvar bilasizmi? O'sha tanigan bilganlari juda ham og'ir deyishdi. Hattoki Irodaga sal me'yordan ortiq qattiqroq gapirib yuborilsa, hamma narsaga qo'lini siltab tashlab ketib yuboradigan odatlari ham bor deyishdi. Avvaholanki siz bir necha yillar qattiqqo'l rahbarni qo'l ostida faoliyat yuritgansiz. Albatta. Bilasizmi, agar tanbehlar o'rinli bo'lsa, ish bo'yicha bo'lsa, haqiqatdan ham bir mani aybimni topib, shu aybimni to'g'rilamoqchi bo'lgan insonni samimiyligiga imonim komil bo'lsa, men hech qachon xafa bo'lmayman. To'g'ri tanqid bo'lsa deng? Albatta, albatta. O'rinli bo'lsa, to'g'ri. Albatta. Yaxshi ham shu rahbarlarning qo'lida tarbiya topgan ekanmiz, bilasizlar, bizani bir jaydarichasiga qilib aytganda bizani qo'rib olishgan. To'g'ri. Biz hozir masalan katta qozon bo'lgan. Katta qozon bo'lgan, ha. O'sha bizni avloddan chiqqan jurnalistlar, boshlovchilar nafaqat boshlovchilik qila oladi, nafaqat muharrirlik qila oladi, balki rejissyorlik ham qila oladi. To'g'ri. Svetni ham to'g'ri qo'yishni bilishadi. Pishgan. Ha, reportyorlik ham qila oladi. Qo'ldan ko'p narsa keladi. Shuning uchun aynan shu ustozlarimizning qo'lida gap eshitib katta bo'lganimiz, gap eshitib tarbiya topganimiz bizga uchun xayrli bo'lgan. Bizga uchun juda katta maktab bo'lgan. Iroda opa, sizni endi iroda va kino deb
qaraydigan bo'lsak, misol uchun, taniqli teleboshlovchi birdaniga o'zini kinoda ko'rsatdi, namoyon qildi. Yolqin To'ychiyevning o'sha Alvido melodramasida kekkaygan qiz, yana janob hech kimda undan ham kekkaygan qiz. Juda ham o'ta kekkaygan qiz obrazni yaratdingiz. Bu o'zingizni xarakteringizga mosmi? Obrazlaringiz rejissyorlar sizni xarakteringizga qarab rol taqsimlashganmi demoqchiman. Kinoga kirib kelishim u ham tasodif bo'lgan. Ya'ni shu davrda ishlayotgan paytimizda kinorejissyorlardan takliflar bo'lardi-da, lekin bizga ruxsat bo'lmasdi u paytda. Boshlovchimsan, faqat boshlovchilik qil, kinoda chiqish mumkin emas. Balki to'g'ri ham qilishgandir. Keyinchalik televideniyadan ishdan ketganimdan keyin kinoda suratga tushishni boshlaganman. Endi rejissyorlar meni balki ko'pchilik ko'rganlar, ko'cha-ko'yda ko'rganlar juda ham kekkaygan, kibrli qiz bo'lsa kerak deb o'ylashadi-da. Balki rejissyorlar ham shunaqa ko'rishgandir meni. Lekin endi bir qarashda sizni shunaqa deb o'ylash mumkin ekan-da. Lekin mana suhbatlashdim o'zimizda oddiygina odam ekan. Oddiygina odamman. Shunday deyapman-da. Yana kinoga takliflar bo'ldimi? Kinoga takliflar bo'lyapti albatta, bo'lyapti. Endi bilmadim, men ko'p ssenariy tanlayman. Ssenariy o'qib chiqasiz obdan. O'qib chiqaman, juda-da, juda tanlayman. Balki ana shoq-shodon yoki bir qandir komediya rolda o'zimni tasavvur qila olmayman. Ko'pincha shunaqa rollar ham tushib qoladi-da. Jiddiy ya. Ko'proq jiddiy rol bo'lsa, o'zim xarakterimga mos bo'lsa. Balki o'shalarni. Batamom agar kinoga o'tib ketsangiz, uncha-muncha aktrisani dog'da qoldirasiz. Faqat husn borasiz, balki ijro, gapirish. Rahmat, rahmat. Hamma-hammasi. Endi sizni san'atda nima desam ekan, san'atga bo'lgan qiziqishingiz bilamiz, sulolangizdan o'tgan qoningizda bor-da. Har qalay Madina Muxtorova rejissyor Qahramon aka Ashurov, biz ustozimiz, kelinoyingiz, O'zbekiston xalq artisti Zuhra Ashurova. Kino va teatrda nom qozongan, nom taratgan insonlar. Mana jiyaningiz sizni yo'lingizdan ketdi, Maftunaxon Ashurova va hokazo. Bularning baribir ta'siri bor ekan deyman-da. Albatta, albatta. Yana shuni eslatib o'tmoqchiman. Ha, otam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Husan Nosirov, mahoratli sozanda, ustoz san'atkor. Bobom Hamidulla Narimonov, dublyaj ustasi, Hamza teatrida yetakchi aktyor bo'lganlar. Bu narsa shu bobo kalonimizdan o'tgan deb o'ylayman biz hammamizga. Albatta san'atga mehrim tushishiga bularni siz o'sha sanab o'tgan insonlarni hammasini hissasi bor, xizmati bor. Va ulardan bilasizmi, agar ularni ozgina bir 100 dan biriga o'xshasam ham men xursand bo'lardim. Men ularga o'zimni tengila olmayman hech qachon. Shuning uchun ular sizdan rozimi, qanaqa fikr bildirishadi, nima deyishadi? Aynan dadangiz Husan aka. Endi dadam san'atga kirib kelishimga qarshi bo'lganlar avvalambor. Keyin sekin-sekin yo baribir san'atni yaxshi ko'raman, sekin-sekin jurnalistlik qilaman deb, keyin qo'shiq aytaman, keyin kinoda o'ynayman deb mana baribir niyatimga yetdim. Lekin bilasizmi, odam aytadilar, hech qachon kamtarligingni yo'qotmagin dedilar. Agar kamtarligingni yo'qotsang, san'atdan chiqib ket dedilar-da. Hozir esa qo'llab-quvvatlashadi. Qo'llab-quvvatlashadi. Bilasizmi, bizni ko'rsatuvimizni homiysi Kukmara idishlari. Kukmara aynan siz va biz kabi ayollarning orzuyimizdagi idishlar. Uyimda skavorodkalari bor. Iroda opa, bizni hozir juda ham ko'plab tomoshabinlarimiz va mana shu tomoshabinlarning orasida sizni ashaddiy muxlislaringiz bilan birgalikda bir paytlar sizni o'sha yaxshi ko'rgan ishingizdan ayrilishingizga sababchi bo'lgan insonlar ham hozir tomosha qilib o'tirishgan bo'lsa ajab emas. Fursatdan foydalanib, mana shu insonlarga nimalar degan bo'lardingiz? Men ulardan minnatdorman. Rahmat. Rahmat deyman. Buyuk insonlar javobi. Balki o'sha ular o'zlari bilmagan holda menga katta yaxshilik qilishgan. Albatta. Ya'ni o'sha 17 yil, 18 yil davomida o'z sevgan kasbimda ishlay olmaganim, imkoniyat bo'lmagani, u ham xayrli keldi men uchun. Balki hozirgi iroda bo'lmagan bo'lardim. Balki hozirgi tajribam, ish masalasida ham, hayotiy masalada ham, o'y fikrlarim masalasida ham balki hozirgi inson bo'lmagan bo'lardim. Shuning uchun agar ko'rib qolsam ham rahmat deyman. Tashakkur, ming rahmat. Yashang, aqlli insonlarning javobi bo'ldi. Yashang. Mana shu xonandalikda o'zingizni sinab ko'rishingizga balki o'sha siqilgan paytlaringiz, bu sohadan ketgan vaqtlaringiz ham sababchi bo'lganmi? Chunki odatda boshida bilasizmi, dardli qo'shiqlar ko'p kuyladingiz. Sokin taronalar. Sokin. Yo'q, qo'shiq aytishimmi, ishdan ketishimga hech qanaqa aloqasi yo'q, chunki yo'q, ishdan ketgandan keyin qo'shiq kuyladingiz. Chunki
ishlayotgan paytimizda bizga mumkin emas edi. Qo'shiq aytsam, kinoda suratga tushsam. O'sha obrazni saqlab qolishimiz kerak bo'lgan. Ona metalla beshigida qilib yotarding dedilar. Keyin 1 sinfdan 3 sinfgacha maktabda xor nima jamoasi bo'lardi, o'sha yerda solist bo'lganman. Rus maktabida ruscha ashulalar aytardik. Ya'ni aytayapman, o'sha bolalikdan qo'shiq men bilan bo'lgan. Uni ishdan ketganimdan keyin esa albatta balki ruhiy holatim ham ta'sir qilgan bo'lsa kerak. Shuni aytaman. Tanlagan qo'shiqlarimga. 2004-yilda adashmasam Yulduz Usmonova Bolajon deb atalgan qo'shiqni ijro etganlardan keyin bir necha fursatlar o'tar-o'tmas siz xuddi mana shu musiqaga kel degan qo'shiqni ijro etdingiz va ustiga ustak unga klip ham suratga oldingiz. Yulduz Usmonova, o'sha O'zbekiston xalq artisti sizga mana shu qo'shiq borasida e'tiroz bildirganlar va siz yaxshilab eslang, bir so'z bilan ularni mot qilgan ekansiz. Nima so'z edi? Qanday holat? Qanday voqea bu? Qattan sizda bu ma'lumotlar? Yulduz opa o'zlari aytdi. Faqat o'z so'zini aytadi. Albatta biz jiddiy gapiramiz. Jiddiy insonsiz. Ozarbayjonga ijodiy sayohat bilan borganmiz. O'shanda bu qo'shiqni Ozarbayjon san'atkorini og'zidan eshitganman. O'shanda borib so'raganman, maylimi sizdan shu qo'shiqni olsam, ijro etsam, o'zbekcha so'zlar qo'yib desam, san'atkormisan, qo'shiqchimisan? Ha, azgina xirgoya qilib ber, xirgoya qilib berganman. Bo'ldi, shu qo'shiq senga yetar deganlar. Nadir Bayramli degan taniqli san'atkor, juda ham xushovoz san'atkor. Keyin Toshkentga kelib, bu qo'shiqni to'g'risini aytsam, boshqa san'atkordan eshitmaganman, balki e'tibor bermagandirman. Balki eshitmagandirman. Shu qo'shiqni tayyorladik, chiqardik, keyin 2 yillardan keyin, 3 yillardan keyin e'tiroz bo'lib qoldi. E'tiroz bo'ldi. E'tiroz bo'lgandan keyin o'sha gildiyaga bordik, gildiyadagi rahbarlar bilan gaplashdik, mualliflik huquqi gildiyasiga borib, bu qo'shiqni kimdan olganimni aytdim. Agar xohlasanglar yozma yoki telefon qilib javobini beramiz, bog'lanishimiz mumkin dedim. Shundan keyin bu javobni ular o'sha kerakli insonlarga yetkazishdi, shu bilan ish to'xtadi. Anlar mana shu qo'shiqdan ozgina eshitaylik. Bir singil. So'zlar esimda. Bir qator. Tunlarimning ziyosi o'zingsan ke. Muhabbat yo'llari chalkash adoqsiz. Sarobda adashib yurarman yolg'iz. Izlarim kul bo'lib ketadi issiz. Qora qismat visolingni qizg'onar. Seni desam hasratlarim uyg'onar. Ko'zlarimning qarosi o'zingsan kel. Dardlarimning davosi o'zingsan kel. Menga qarab ayting. Ko'zlarimning qarosi o'zingsan. Xayolimdan bir zum ketmasang, netay netay netay. Oferin. Chiroyli ijro bo'ldi. Do'stimasan. Klipni ham tomosha qildik-a. Mazza qildik, qarang. Rahmat. Endi biz bilamizki, Iroda Nosirova o'z vaqtida yangiliklarni har qanday o'sha sport yo'nalishidagi bo'ladimi yoki siyosiy yangiliklar bo'ladimi, ravon va tez hamda aniq o'qiy oladigan boshlovchi deb bizni taniganmiz. Ana endi ko'rsatuvimiz kulminatsion nuqtasi yetdi. Hay hay, to'xtab turing, qo'rqitmay turing. Agar qarshi bo'lmasangiz, hozir ana o'sha qobiliyatingizni yana bir sinovdan o'tkazamiz. Mana bu monitorda sizga bir xabarni qo'yib beramiz va siz mana shuni tez, xato qilmasdan, ravon, tushunarli qilib o'qib berishingiz kerak. Ushbu xabarda 270 ta so'z bor.
Siz 2 daqiqa ichida adashmasdan o'qishingiz kerak. Tasavvur qiling, jonli efirdasiz. Mayli. Maylimi? Mayli, mayli. Amalga oshiramizmi? Mayli, amalga oshiramiz. Bu siz uchun bu ish emas. To'ppa-to'g'ri, ustasiga farqi yo'q. Albatta. Faqat biz sal undayroq o'tiraveraylik, orqamizda ko'zimiz yo'q-ku. Ko'rib turishimiz kerak. Orqamda ham ko'zim bor derdingiz-ku. Yo'q, yo'q, qani yana. Xo'p. Qulay bo'ldimi? Endi san'atxon tan olish kerak, tanish matnni o'qish boshqa, notanish matnni o'qish umuman boshqa. Biz Irodaxon Nosirovaga o'qiydigan matnlarni hali ko'rsatmadik. Eng professional suxandonlarimiz ham matnni avval o'qish kerak. O'zi kasbimiz mezoni shuni talab qiladi, o'qib olishimiz kerak. Bular o'qimadilar, atayin ko'rsatmadik. Endi xato qilishlarini emas, ularning iqtidorlari qanchalik yuksak ekanligini biz isbotlamoqchimiz. Ular o'qiyotgan matnni mana meni qo'limda. Endi bir narsani hisobga olingda, orada 18 yillik tanaffus bo'lgan. Bo'ldi, buni ham biz buni ham hisobga olamiz. Hozir sekinlashib qolganmiz. Yo'q, yana tezlashganmi? Yo'q, ham deydi. Endi ha, shunaqasi ham bo'ladi. Tayyormisiz, Irodaxon aka? Assalomu alaykum. Efirda yopilib ketgan Davr informatsion dasturi. Studiyada hozir boshqa telekanalda ishlayotgan Iroda Nosirova. Bugun esa dasturimizni MyFive kanalining Omon-omon dasturi studiyasidan olib boryapmiz. Yangiliklarga qaraganda uzoq tanaffusdan so'ng Anvar Azimov yana ekranga qaytgan. Uning sherigi San'atxon Ermatov esa Anvarning qaytganidan xursandligini, u bilan birga olib borish boshqalarga qaraganda ancha maroqliligini ko'zlari yonib gapirib bergan. Garchi Anvar bunga unchalik ishonmagan bo'lsa-da, ko'ngil uchun rahmat deyishdan boshqa chora topolmagan. Chunki u San'atxonning boshqalar bilan ham mazza qilib efir olib borganini yaxshi bilar. Bundan ichi yonsa-da bildirmaslikka harakat qilardi. To'g'ri-da, axir Anvar Azimov bo'lsa, obro'yi hurmati baland bo'lsa, qanday qilib his-tuyg'ularini ochiq ko'rsata olishi mumkin? Boshqa ko'rsatuvlarning mingtasi omon-omonda bitta chiqish rohatini bera olmasligini qanday aytadi? Lekin aytishlarcha, nafaqat San'atxon, balki butun jamoa ham Anvarni chindan juda sog'ingan va ular ham kasblarini ochiq chehra bilan kutib olishgan. Ana shu chin tuyg'uni his qilgan boshlovchi jamoada o'zining o'rni borligidan mamnun holda yana sevimli ishini davom ettirishga kirishgan. Aytishlarcha, YouTube'dagi kuzatuvchilar Anvarjon va San'atxonlarni er-xotin deb o'ylashar ekan, lekin bu obraz xolos. Ular boshlovchilikda shunchalik bir-birlariga mos tushganki, tashqaridan qaraganda shunday taassurot hosil bo'ladi. Aslida har ikkisi ham oilali va har efirdan so'ng ular uylarida rosa janjal bo'ladi. Bitta adashdim. Ularning uylarida rosa janjal bo'ladi. San'atxon turmush o'rtog'idan, Anvar ayolidan ba'zida kaltak ham yeyishadi. Shuning uchun ular jarohatlari ko'rinmasin deb ba'zida yopiq kiyim kiyishadi. Alamlarni esa ko'rsatuv so'ngida qo'shiqdan olishadi. San'atxon bilan Anvar qo'shiqqa mazza qilib raqs tushyaptimi? Demak, bilingki, kecha uyda nimadir bo'lgan. Bu so'nggi va yagona xabarimiz edi. Yopilgan davr dasturida tasdiqlanmagan xabarlarni o'qiganim uchun meni hozirgi ish joyimdagilar to'g'ri tushunishar degan umid bilan efirga yakun yasayman. Ish qilib ertaga Telegramga tarqalib ketmasam bo'ldi. Shuning uchun gapni qisqa qilib, mendan yangilik o'qishni emas, jonli ijro qo'shiq so'rashlarini so'rab qolaman. Qoyil. Bittagina xato bo'ldi. U xato ham emas. Yo'q, bu endi tabiiy holat, bu tabiiy holat. O'shanisi bilan ish. Unda robot bo'lib qolardilar. To'g'ri. Yashang. Iroda Qoyil. Rahmat. Iroda Nosirova. Bu xabaringiz o'sha o'sha siz ijro ham o'sha o'sha. Yashang. Maza qildik. Qoyil. 2 daqiqa bo'ldi. Meni nazarimda muxlislarga ham yoqdi bu. Albatta, albatta. Ayniqsa yangilik yoqdi. Albatta, ish qilib ertaga Telegramda tarqab ketmasak bo'ldi. Endi Iroda opa, o'zingiz o'z og'zingiz bilan aytdingiz, menga o'sha qo'shiq so'raganlar yaxshi, qulayroq deb. Endi bitta jonli qo'shiq eshitamiz sizdan. O'zbek xalqiga yaqinroq biri. Milliy qo'shiqlarimiz. Men mazam bilan. Raqsdan Anvar Azimov. Ha, o'zim raqs uchib beraman, chiroyli qilib. Biz jonli San'atxon ham qo'shiq aytadilar, bilasizlar. Ha, O'zbekiston xalq artisti bo'laman deb niyatim. Amin, amin bo'lsin. Qarang. Qalbim navolarin soz etmaydi tor sensiz. Qalbim navolarin sozay etmaydi tor sensiz. Sog'inganimda qo'lda yig'laydi tor sensiz. Yig'laydi tor sensiz. Na-na-na-na-na. Sog'inganimda qo'lda yay yig'lardi tor sensiz. Yig'lardi tor sensiz. Oxarin, ova
ozga ko'rsatmasin. Afarin. Rahmat azizlar. Har tomonlama qoil qoldirdingiz bizni bugun, to'g'risi. Biz hayotda yoqib ishlaydigan, yoqayman. Yo'q ham bor, lekin rahmat azizlar, xijolat qilmang, rahmat. Rahmat. Ko'rsatmasin sizga, yomon ko'zlardan asrasin. Ko'p yillar mana shu televideniya orqali insonlarga yaxshi kayfiyat ulashib, yaxshi ma'lumotlar, xushxabarlar ulashib ishdan aslo charchamang. Tashakkur. Sizga omad tilaymiz, zafarlar. Bu go'zallikni hech qachon ko'rsatmaysiz. Biz shu asnoda nafaqat Iroda xonim Nosirova bilan xayrlashamiz, balki barcha bizni tomosha qilgan muxlislarimiz bilan ham xayrlashishga majburmiz, chunki vaqt shuni taqozo qilyapti. Yaxshi narsa o'zi kam bo'ladi. To'g'rimi Iroda opa? Azizlar, bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham muntazam ravishda kuzatib borishingiz mumkin. Birgalikda xayrlashamiz, Iroda opa? Albatta. Omon-omon ko'rsatuvga omad tilayman, har doim fazilani bersin. Chaqirganingiz uchun katta rahmat. Bundan keyin ko'proq kuzataman sizlarni. Bo'ldi, kelishdik. Rahmat. Demak azizlar, yana omon-omon tonglarda mening yurtim telekanalida ko'rishguncha omon bo'linglar. Ko'rishguncha. Xayr.